mana bizga bitta geometrik misol berilgan. Trapetsiya bor. Demak, trapetsiyaning tomonlari, uzunliklari berilgan. To'rttala tomon uzunliklari, ya'ni asoslar va yon tomon uzunligi berilgan. Demak, A, B, C, D deb belgilaydigan bo'lsak, AB 52 ga, demak, katta asos 52 teng, kichik asos 39 ga va yon tomon uzunliklari DA 5 ga va BC 12 ga deyilgan. Demak, bizga shu to'rtta tomon uzunligi berilgan bo'lsa, uning yuzini topish so'ralgan. Nima qilamiz? Agarda to'rtta tomon berilgan bo'lsa, mana shu 2, demak, 3 dan balandlik tushirib yuboramiz. Shunda mana bu yerda balandlik tushiradigan bo'lsak, mana bu kesma bilan mana bu yerda ajralgan kesmalar nima bo'ladi? O'zaro teng bo'lib qoladi. Demak, mana bu kesma 39 ga teng bo'ladi. Keling, mana shu A dan mana bu nuqtagacha bo'lgan masofani qanaqadir x deb belgilab olaman. Shunda 52 dan 39 ketadigan bo'lsa, nechi qoladi? 13 qoladi. Ya'ni mana bu masofa bilan bu masofani qo'shganimizda nechi chiqishi kerak? 13 chiqishi kerak. Agarda buni x degan bo'lsamiz, degan bo'lsak, demak mana bu nima bo'ladi? 13 ayrilgan x bo'ladi. Shunda mana bu x ga 39 ni, 13 minus x ni qo'shadigan bo'lsak, nechi chiqadi? X lar qisqarib ketib, 39 qo'shilgan 13 ning o'zi qoladi, ya'ni 52 kelib chiqadi. Demak, mana shu ajratilgan kesmalarni hozir biz to'g'ri belgilab oldik. Ana endi mana shu tushirgan balandligimizni keling h deb belgilab olaman. Mana h deb belgilab oldim. Va mana bu uchburchakka qaraymiz. AD keling mana nuqtani qanaqadir M nuqta deb belgilaymiz. Buni N nuqta deb belgilaylik. ADM uchburchak qanaqa uchburchak bo'lyapti? To'g'ri burchakli uchburchak. Demak, to'g'ri burchakli uchburchakda Pifagor teoremasini qo'llashimiz mumkin. Demak, Pifagor teoremasiga ko'ra nima bo'ladi? Bu yerda AD nima bo'lyapti? Gipotenuza. Demak, gipotenuzaning kvadrati, ya'ni 5 ning kvadrati teng bo'ladi h ning kvadrati qo'shilgan x ning kvadratiga. Xuddi shunday, mana shu CNB uchburchakka qaraydigan bo'lsak, bu yerda ham to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lgan. Pifagor teoremasini qo'llaymiz. Demak, 12 ning kvadrati teng bo'ladi 13 ayrilgan. Demak, keling shuni h ni yoza qolay birinchi. H ning kvadrati qo'shilgan 13 13 ayrilgan x ning kvadrati bo'lyapti. O'zi bizdan mana shuni yuzini topish so'ralgan edi. Demak, trapetsiya yuzini topish formulasi nima edi? Demak, formulani yozib qo'yaman. S barobar, demak, a qo'shilgan b taqsim 2 ko'paytirilgan h edi. Bu yerda a va b lar, demak, trapetsiya asoslari bo'ladi. Hozirgi misolda nima bo'lar ekan? Demak, 39 qo'shilgan 52 taqsim 2 ko'paytirilgan h bo'ladi. Demak, mana shu h ni o'rniga topib, mana shu qo'yishimiz kerak ekan. Mana bu yerdan h ni topishimiz kerak. Xo'p, qanday qilib topamiz? Demak, mana buni qavslarni ochib chiqadigan bo'lsak, 12 ning kvadrati. Yo'q, keling, unda demak, qavslarni ochmaymiz. To'g'ridan to'g'ri ayirib yuboraylik. Ya'ni mana shu pastdagi tenglamadan deyishimiz mumkin, yuqoridagi tenglamani ayirib tashlaymiz. Ya'ni chap qismidan chap qismini alohida, o'ng qismidan o'ng qismini alohida ayiramiz. Demak, 12 ning kvadrati ayrilgan 5 ning kvadrati hosil bo'ladi. Bu demak, bu o'ng tomonda esa mana bu h kvadrat qisqarib ketadi ayirganimizda. O'shanda mana bu yerda 13 ayrilgan x ning kvadrati ayrilgan x kvadrat qoladi. Bu yerda nimadan foydalanamiz? Hech qanday qavslarni ochib chiqmaymiz. A kvadrat ayrilgan b kvadrat barobar a minus b ko'paytirilgan a plus b dan foydalanamiz. Xo'p, mana bundan foydalansak nima bo'ladi? 12 dan 5 ni ayirsak 7 qo'shadigan bo'lsak, 12 de, demak, necha bo'ladi? 12 ga 15 ni qo'shsak 17 hosil bo'ladi. Barobar. Bu yerda ham xuddi shunday 13 minus x ayrilgan x bo'ladigan bo'lsa 13 ayrilgan 2x bo'ladi va qo'shadigan bo'lsak 10 ko'paytirilgan 13 hosil bo'ladi. Demak, bu yerdan x ni topib olishimiz mumkin. Xo'p, x ni topganimizdan so'ng nima qilamiz? X ni topganimizdan so'ng mana bu yerdan formulada, demak, mana shu yerdan x ni h ni topib olishimiz mumkin aniqroq. Bizga h kerak. Mana bu yerdan demak x ni mana shu tenglamadan x ni topib olishimiz mumkin. Hozir topib olamiz. Bu x ni topib olganimizdan so'ng mana bu yerdagi x ga qo'yib boramiz. Va bu x ga qo'yganimizdan so'ng mana bu yerdan h ni topib olish muammo bo'lmaydi. H nima bo'ladi? Demak, 5 ning kvadrati ayrilgan x kvadrat ildiz ostida bo'lar ekan. Mana h ni topib oldik. Faqat bitta muammo, mana shu x ni topish qoldi. X ni qanday qilib topamiz? Demak, 7 ni 17 ga ko'paytirsak necha bo'ladi? 7 kere 7 49 4 yodda 119 bo'lar ekan, taqsim 13 bo'ldi. Barobar 13 ayrilgan 2x. Bundan 2x ni topib oladigan bo'lsak, 13 ayrilgan 119 taqsim 13 bo'ladi. 13 ni maxraj berib yuboradigan bo'lsak 169. 169 dan 119 ni ayirsak necha bo'ladi? 50 bo'ladimi? Aha, taqsim 13. 2x barobar 50 taqsim 13 bo'ldi. X ni topadigan bo'lsak nima bo'ladi? 25 taqsim 13 kelib chiqadi. Mana x ni topib oldik. X ma'lum, 25 taqsim 3 chiqdi.
25 taqsim 13 aniqrog'i. Ana endi mana bu yerdan h ni topib olishimiz kerak. H nima ekan? 5 ning kvadrati ayrilgan x kvadrat ildiz ostida bo'lyapti. Va bu yerda ham xuddi shunday 5 ayrilgan x 5 qo'shilgan x deb yozib olishimiz mumkin va ildiz ostida bo'lyapti. Demak, bir marta ayiramiz. Ayirayotganimizda maxraj berib yuboradigan bo'lsak, birdan 5 kere 13 65 bo'ladi. 65 dan 25 ni ayirsak 40 bo'ladi. 40 taqsim 13 hosil bo'ldi. Ko'paytirilgan qo'shayotganimizda 65 qo'shilgan 25 bo'ladi. Bu 90 taqsim 13 bo'ldi. Ildiz ostida bo'lyapti. 40 ni 90 ga ko'paytiradigan bo'lsak 3600, 3600 dan ildiz chiqarsak 60 bo'ladi. Maxrajda esa 13 hosil bo'ladi. 60 taqsim 13 ekan. H ni topib oldik. H ma'lum 60 taqsim 13 chiqdi. Nima qilamiz? Mana bu yerga qo'yib yuboramiz o'rniga. 60 taqsim 13 ni yozib yuboramiz. Demak 60 taqsim 13 bo'ladi. Mana buni hisoblaydigan bo'lsak 2 ga 9 11. 5 ga 3 8 91 bo'ladi. 91 taqsim 2 ko'paytirilgan 60 taqsim 13 bo'lyapti. Qisqaradiganlar bor. 60 bilan 2 ni qisqartirsak 3 bo'ladi. 91 da 13 ga bo'lsa 7 bo'ladi. 7 ni 30 ga ko'paytirsak necha bo'ladi? 210 kelib chiqadi. 210 degan javob A javobda bo'lyapti. Demak, nima qildik? Bu shunchaki hisob-kitob bo'ldi. Asosiysi bilishimiz kerak bo'lgan narsa shunchaki mana bu ikkita balandlikni tushirib yuborib, mana bu yerda to'g'ri burchakli uch burchak hosil qilamiz va H deb belgilab olamiz. Mana bu yerdagi kesma yuqoridagi, demak, kichik asosga teng bo'lishidan qolgan kesmalarni topib olishimiz mumkin. Bittasini x deydigan bo'lsa, ikkinchisi 13 ayrilgan x bo'ldi hozirgi holatda. Pifagor teoremasini qo'llab yubordik. Keyin h ni topishimiz kerak. O'zimizning maqsad mana bu yerda topib oldik va mana shu tenglamalarni ayirib yuborish orqali x ning qiymatini topdik. Mana 25 taqsim 13 chiqdi. Keyin x ni o'rniga mana bu yerga qo'yib yubordik va h ni ham topdik. H ni topganimizdan so'ng mana bu demak yuzini topish formulasiga qo'yib yubordik trapetsiyaning va natija kelib chiqdi.